Oradan 15 gün o'tdi. Fazli bilan Nolan haqidagi mishmish quloqdan quloqqa o'tib borardi. Kimdir Fazli o'qigani uchun qishloq qizlarini mensimabdi desa, boshqa birov bularda umuman uyat degan narsa yo'q. Qanday qilib o'zlari yolg'iz yurishibdi, derdi. Bilqis esa o'zini koyigan. O'ziga bino qo'ygan. Aslida ham mayib o'zimda. U kimki o'zimni uning uchun xarob qilay. Kunlardan bir kuni Ismat og'a qizini yoniga chaqirdi. Bilqis, qani bu yoqqa kel. Nima bo'ldi ota? Kel, yonimga o'tir. Sen bilan gaplashib olishim kerak. Gapiring. İsmat qiziga bir qur nazar solgandan keyin so'radi. Sen bilan ko'p narsani maslahatlashmayman, bilasan. Onangning ahvolini so'ramoqchiman. Men ayollarni qadrlaydigan xotinqulo odamlardan emasman, ammo baribir sendan maslahat olay dedim. Onang demang, u mening onam emas. Yana bir gap. Nega endi ayollarni qadrlasangiz xotin qul bo'larkansiz? Xotin zotiga qiymat bermayman-da. Qizingiz ham bir kun kelib turmushga chiqadi. Qizingizni qadrlagan odamni ham xotin quli deysizmi? Ismat og'a shoshib qoldi. Qizim, sen nimalar deyapsan? Otangdan uyalmaysanmi? O'zi seni erkalatib yubordim. Sal qolsa boshimga chiqib olasan. Sirayam erkalatmadingiz. Sizning xotin zoti qadrlanmaydi deganingizga jahlim chiqdi. Xotin qadrlanmaydi deb kimning kitobida yozilgan? Oldindan shunday bo'lgan, shunday davom etadi. Kitobni bilmadim. Senga nima bo'lyapti o'zi? Savolimni berishga ham ulgurmadim. Mayli, so'rang. Bu Fatima menga umuman yoqmaydi. Menga munosib emas. Doim qarshilik qiladi. Uni otasining uyiga tashlab kelsam, nima deysan? Ammo uning otasi o'lgan. Mayli, men uni uyiga tashlab kelaman. Ayol kishini ko'chada qoldirish degani mana shunaqa bo'ladi. Hech kim yo'q ayolga seni qo'yib yuboraman deb tahdid qilish yaxshi emas. Qizim, meni jinni qilmoqchimsan? Ham bu ayolni ona demaysan? Ham uni qo'yib yuboraman desam, bu gaplarni aytyapsan. Senga aziyat chektirgan ayolni nega himoya qilyapsan? Tushunmadim. Menga hech narsa qilgani yo'q. Shunchaki onamning o'rniga kelgani uchun uni yoqtirmayman. Har bir harakati menga og'ir botadi. Avvaliga unga yaxshi muomala qilardingiz. Doim shunaqasizlar. Olguncha unga qul bo'lasizlar, olgandan keyin esa uni qulga aylantirasizlar. Deganda Ezo buvi. Ismat og'aning asabi buzildi. Menga qara, qizim. Onang bilan ajrashganimdan keyin sen o'zingdan ketib qolding. Bu ketishingda bebosh bo'lasanmi? Nima balo? Qanaqa qisdan o'zi? Ham o'gay onangni yoqtirmaysan, ham uni qo'yib yuborishimga qarshilik qilasan. Menga qara. Meni bekorga kofir Ismat deyishmaydi. Seni ham kofirga aylantiraman. Menga hurmat ko'rsat yoki turmushga chiqa olmay, uyda qolib ketasan, bilib qo'y. Mayli, qolsam qolay. Onam turmushga chiqib nima bo'ldi? Ayollarni hayvon o'rnida ham ko'rmaydigan kishiga turmushga chiqqandan ko'ra uyda qolganim 1000 marta yaxshiroq. Uyda qolish deganingiz esimga tushdi. Seni. Shu payt Fatima xonim ichkariga kirdi. Ismat og'a qo'li bilan tashqariga chiqishini ishora qildi. Chiq, chiq dedim senga. Ko'rmayapsanmi? Qizim bilan gaplashyapman.
Fatima xonim eshikdan chiqayotib bir og'iz gap aytishni istadi. Qizingiz bilan gaplashishga haqqingiz bor albatta. Lekin men yaxshi gapni tushunaman. Insonlarga o'xshab muomala qilsangiz bo'lmaydimi? U sekin yana chiqib ketdi. Ortidan Kofir Ismat baqirdi. Allohning jazosini emas, qulining jazosini o'ylayapman. Bo'lmasa bu ayolni allaqachon o'ldirgan bo'lardim. O'ldirsam, menga o'lim jazosini berishadi. Eh bu sudyalar. Nima uchun bunaqalarni odam o'rniga qo'yishadi, bilmayman. Ota, bu xotinga juda yomon muomala qilasiz. Siz sababli turmushga chiqishdan hayiqib qoldim. Sal bo'lsa, Bilqis birdan o'ziga keldi. Kechirasiz ota. Kechirmayman. Onang ketgandan keyin rosa erkalab ketding. Kamol seni o'g'liga so'rayapti. Sepingni tayyorla. Seni unga beraman. Bilqis birdan o'zini yo'qotib qo'ydi. Nima? Xudo saqlasin. O'lsam ham unga tegmayman. Tegasan. Buyruqni sen emas, men beraman. Pul uchun bermoqchisiz meni, to'g'rimi? Albatta pul uchun. Bo'lmasa Kamolning qosh ko'ziga uchib turganim yo'q. Yaxshi yashaysan qizim. Men unaqa turmushni istamayman. U yigit ham otasiga o'xshagan zolim bo'ladi. Onangga o'xshab ketyapsan tobora. Ota, iltimos, meni majburlamang. Kofir Ismat hamma yiqilgan zug'umini qiziga o'tkazolmay tishlarini g'ijirlatar edi. Bor, Fatimani chaqir. U namoz o'qiyapti. Uning namozi qabul bo'ladimi? Alloh bunaqa beo'xshovning namozini nima qiladi? Ota, Alloh insonning tuzilishiga qaramaydi-ku. Kim nimaga loyiq bo'lsa, shuni beradi. Shunaqami? Demak, bularni ham bilasan. Ha, bilaman. Darvesh Ali aytib berdi. Qo'y o'sha tentakning gaplarini. Ota, u gapirgan gaplarni siz aqlli degan odamlardan umuman eshitmaganman. Shu payt Fatima xonim keldi. Eshitaman, chaqirdingizmi? Qani, kel, o'tir. Sen qizimni azoblayapsanmi? Unday demang. Bilqisni nega qiynay? U ham mening farzandim hisoblanadi. Yo'q, yo'q. Men ja unaqa sodda emasman. Tushunarlimi? Qizimni qo'rqitibsan. Seni himoya qilyapti. Nima? U sening mudofa vaziringmidiki, seni himoya qilsin? Meni hech kim qo'rqitmadi, ota. Aslida men unga azob beraman. Injiqliklarimni ko'taryapti. Bilqis yig'lay boshladi. Men qanaqa insonman, bila olmay qoldim. Bila turib azoblayman. Biz Allohdan qo'rqadiganlar insoniylikdan nasibasini olganlardan emasmiz. Darvesh Ali aytganidek, inson qilgan amallariga tashqaridan qarashni bilmas ekan, xatosini va insoniyligini anglamaydi. Shoshma, shoshma. 40 yillik jinnining gapiga qachondan beri quloq soladigan bo'lding? Menimcha u jinni emas, vali. Demak, o'tgan kuni masjid hovlisiga shuning uchun borgan ekansan-da. U bilan boshqa gaplashmaysan. Senga kelsak, Fatima, tayyorlan. Otangnikiga ketasan. Bunday qilmang. Otamning uyiga yubormang. Mening sizga ziyonim yo'q-ku. Aytganingizni ikki qilganim yo'q. Ikkinchi marta ajrashsangiz, holingiz nima kechadi? Bu gaplarni qo'y. Seni taloq qilmoqchiman. Borma biror gaping. Aybim neki, meni haydayapsiz. Aybimni ayting. Keyin ketaman.
Ko'p gapirtirma meni. Shunaqami? Men bu turmushga mana shu qiz uchun rozi bo'lgandim. Sizni umuman surishtirmaganman. Ikkinchi marta xato qildim. Ojizlik va eng katta xato meniki. Sizni kechirsam ham, o'zimni aslo kechirmayman. Xohlamaslik aybmi? Xotin olish ham huquq, taloq qo'yish ham. Siz haq huquq nimaligini bilasizmi? Men senga ajrashmayman degan hujjat berganmanmi? Meni olayotganingizda qanday yolvordingiz? Endi nima bo'ldi? Birdan ajrashyapsiz. Sizda Allohdan qo'rqish degan narsa bormi? Alloh qo'rquvini tinch qo'y. Seni xohlamayman, bor gap shu. Yoqmay qoldim, shunaqami? Menga qarang. Qizingizga o'z qizimdek qaradim. Siz meni farzandimdan ayirdingiz. Ammo men sizni qizingizdan ayirmadim. Sizga foydam tegmadimmi? Bilqis oraga kirdi. Nima dedingiz? Tushunmadim. Qaysi qizingiz? Qanaqa qiz? Mening ham qizim bor. Otanga tegmasdan oldin shart qo'ydim. Qabul qilaman dedi. Ammo uylangandan keyin va'dasida turmadi. Bolamni xohlamadi. Agar xohlaganida edi, sud orqali olardim. Albatta turmaymanda. Men sening bolangga qarashga majburmanmi? Unda nega va'da berdingiz? U mening farzandim emasmi? Bu qilganingiz odamgarchilikka to'g'ri keladimi? Bilqis otasiga qaradi. Ota, bu ayol sizning qizingizga qarayapti. Siz nega unikiga qaramadingiz? Qaramayman, qaramayman. Majburmanmi? Va'da beribsiz-ku. Bundan tashqari u ham ona. Onani bolasidan ajratib bo'ladimi? Yaxshi, ajralmasin, borsin. Uni qiziga yuboryapman. Uni majburlab ushlab turganim yo'q. Qo'yib yuboryapman. Ota, bunday qilmang. Yaxshi-ku, qizim. Senga yoshroq ona olib kelaman. Men tirik ekanman. Bu uyga Fatima opadan boshqa ayol kira olmaydi. U o'lsa, balki o'shanda bo'lishi mumkin. Unaqada men uni o'ldiraman. Ota, gapir bolam, gapir. Rosa boshimga chiqib olding. Agar bu ayol uydan ketadigan bo'lsa, men ham bu uyda qolmayman. Axir unga bolangni olib beraman deb va'da bergan ekansiz. Va'dangizda turmaganingiz yetmagandek, yana uni qiynabsiz. Men ko'chadagi haromiga qarashga majburmanmi? Unaqada men ham uning nazarida harommiman. Demak, u ham menga qarashga majburmi? Menga qara, qizim. Tortishuv tugay demasdi. Kofir Ismat Fatima xonimni ota uyiga olib borib qo'yishga qat'iy qaror qilgandi. Ertasi kuni og'ilxonada sigir sog'ayotgan Fatima xonim kutilmaganda qarshisida Bilqisni ko'rdi. Sigirni bugun men sog'moqchiman, dedi Bilqis. Ham nega yig'laganingizni bilishni istayman. Oh, qizim, nega yig'lamay? Qizimni ko'ra olmayapman. Yana ajrashadigan bo'lsam, odamlar ikki marta erga tegdi, eplolmadi deydi. Yana bir marta turmushga chiqsam bo'lmaydi. Tegmasam ham bo'lmaydi. Yoshim 30 dan o'tdi, qizim. Odam bir do'st izlaydi, do'st. Tushunadigan do'st izlaydi. Mendan senga tavsiya. Aslo berahim insonga turmushga chiqa ko'rma. Ajrashgan degan nom olish juda qiyin, qizim. Erkaklar 10 marta uylanib ajrashsa, ularga ofarin deyishadi. Ayol 3-marta turmushga chiqsa,
unga zino qilgan ayolga qaragandek qarashadi. Mana shunaqa dunyoda yashayapmiz qizim. Allohimdan sabr so'rayman, zikr qilaman, ibodatlarimni qoldirmayman. Shularni ham qilmasam holim ne kechadi? Bilmadim. Sen xafa bo'lma. Otangga o'xshagan odamlar ayollarni ezadi. Ularni odam o'rnida ko'rmaydi. Bu ishga kimdir nuqta qo'yish kerak qizim. Alloh bunaqa jamiyatdan rozi bo'lmaydi. Haqiqiy musulmon erkaklar adolatni qanday chiroyli qaror toptirishadi. Turmush o'rtoqlari kasal bo'lsa yordam berishadi. Ayolni urushmaydi. Bolalarga yaxshi muomalada bo'lishadi. Ta'lim tarbiya berishadi. Nega ana shundaylardan biriga turmushga chiqmadingiz? Bilmadim. To'g'risi, taqdirim kulib boqmadi. Koshki otamga tegmasangiz edi. Nega boshqa birortasini topmadingiz? Yaxshilab o'ylab ko'rsangiz, mendan so'rasangiz, men to'g'risini aytardim. Haqsan qizim, haqsan. Xafa bo'lma. Mendan jahling chiqmasin. Ammo bu dunyoda otang kabi betarbiya, beaql inson bo'lishi mumkinligini o'ylab ko'rmagan edim. Nega jahlim chiqsin? Otamning nohaqliklari meni ham qattiq xafa qiladi. Lekin siz nega qizingizni tashlab ketdingiz? Uni ham olib kelsangiz bo'lardi-ku. Hozirgacha nega u haqida aytmadingiz? To'g'risi hayron qoldim. Chuqur nafas olgandan keyin Fatima xonim yurak bag'ri ezilib gapira boshladi. Nima? Seningcha bu men uchun oson bo'ldimi? Otang qildi bu ishni ham. Agar aytsang o'ldiraman dedi. Qanday aytardim? G'ar tomonlama siqilib qoldim. Bir tomondan qizimning otasi, ikkinchi tomondan sening otang. Bolamni qanchalar sog'inganimni bilsang edi. Juda ham sog'indim. Ko'z o'ngimda turibdi. Hozir necha yoshda? 12 da. Ismi nima? Omina. Payg'ambarimiz alayhi salom onalarining ismi. Omina, Hadicha, Fatima, Zaynab, Oysha kabi ismlarni juda yaxshi ko'raman. Ammo bu ismlarni unuttirishga urinishyapti. To'g'risi qiziqdim. Ma'lumotingiz qanaqa? Boshlang'ich, bolam. Ammo juda chiroyli gapiryapsiz. Olimlarga o'xshab. Otamdan qolgan. Otam juda ilmli odam edi. Alloh rahmatiga olsin. Otamni juda sog'indim. Tirik bo'lganida bir marta qizim deganida hammasini unutardim. Tirikligida qadri bilinmaydi. Sen yoqtirmaydigan otang ham hozir senga katta dastak. Ota yomon bo'lsa ham otadir. Mana, qara. Qizimning otasi uning ismini ham o'zgartirdi. Ataylab Sulton deb qo'ydi. Ammo men qizimga otasiga qarshi chiqmasligini o'qitganman. Zolim bo'lsa ham ota axir. Bilqis bir narsani eslagandek bo'ldi. Sultonmi? Haligi ayolning ismi. Qaysi ayol? Meni dunyoga keltirgan ayol. Nega bunday deyapsan? Axir u sening onang. Bunoqa ona bo'lgandan ko'ra bo'lmagani ma'qul. Meni tashlab bittasi bilan qochib ketdi. It ham bolasini tashlab ketmaydi. Uni kechira olmayapman. Shuning uchun sizni ham istamadim. Lekin siz o'z onamdan yaxshiroqsiz. Buning ustiga dardingiz bor. Sizga rahmim keldi. Ha, Bilqis. Ha, bolam, Bilqis. Otam vafot etganidan keyin bu dunyoda bir o'zim qolgandek bo'ldim. Otam xuddi farishta edi. Unda ko'rganlarimni boshqa hech bir insonda ko'rmadim.
haqiqiy musulmon edi. Hila o'yinlari yo'q edi. Na xotiniga aziyat chektirardi, na bolalariga. Ko'ngil ishlariga past nazar bilan qaramasdi. Qizi uchun qalin pul olgan, qizini majburlab erga bergan odamda islom ruhi yo'qdir, derdi. Unaqada sizni birinchi marta turmushga berayotganda nega yomon odamga berdi? Bermasdi, bermasdi. Ammo shunday bo'lib qoldi. Necha yillardan keyin otang sovchi qo'ydi. Uni mana shu qishloq odamlaridan so'radik. Hammasi juda yaxshi inson, bir qizi bor, deyishdi. Men senga qarayman, seni katta qilaman deb o'yladim. Sal oldin aytganimdek, inson yolg'iz yashay olmaydi. 50 yoshida ham bir do'st izlaydi. Ammo qayoqda? Yomon insonlarning zulmi hukmron bo'lgan dunyoda yashayapmiz. Shuning uchun odamlar bir-birini ilon bo'lib zaharlamoqda. Bizga to'g'ri yo'l ko'rsatadiganlar yo'q. Bilqis yuragidan yaralangan edi. Og'ilxonadan tashqariga chiqib, toshlarning ustiga o'tirishdi. Bilaman, otangdan menga yaxshilik yo'q. Yana qiynalaman. Yana dunyom zindonga aylanadi. Bilasanmi? Shu kunlarda o'lishni istayapman. Bu dunyoni nima qilaman deyman, keyin esa tavba qilaman. O'limni istamanglar, deb buyurilgan hadisi sharif keladi xayolimga. Xayrlisi bilan o'lsam, ana shunda ko'nglim taskin topadi. Dunyodan oxiratga qadam tashlasak, yaqinlarimizga yetishamiz. Men ham o'lsam, yaqinlarimga yetaman. Bir bolamdan boshqa bu dunyoda hech kimim qolmadi. Hammasi narigi dunyoda. Hammasi. Meni xafa qilmang, iltimos. Ishoning, sizga qilganlarimdan pushaymonman. Bularni qo'y qizim. Men bu dunyoda kuydim. Inshaalloh oxiratda kuymayman. Birgina umidim mana shundan. Juda sabrlisiz. Sizning boshingizga tushganlar mening boshimga tushsa bormi? Jinni bo'lib qolishim aniq. Jinni bo'lmaysan Bilqis. Boshga tushganni ko'z ko'radi. Insonda imkon bo'lsa, bas. Hammasiga ko'ksini qalqon qiladi. Ammo men ojiza qulman, Bilqis. Boshqa chida olmayman. Dunyoda nega bunaqa insonlar bor deya xafaman. Bunday insonlar yolg'iz qolishlari kerak deb o'ylayman. Qur'oni Karimning Hijr surasida Alloh bilan shayton suhbati bor. Shayton: Parvardigorim, qasamki, endi meni yo'ldan ozdirganing sababli albatta men ularga, odam bolalariga, yerdagi barcha gunoh ishlarini chiroyli qilib ko'rsatib qo'yarman va albatta ularning hammalarini yo'ldan ozdirurman. Magar ularning orasidagi pokiza bandalaringina haq yo'ldan ozmay qolurlar, deydi. Bunga Alloh taolo shunday javob qaytaradi: Mening zimmamdagi to'g'ri yo'l budur. Aniqki, mening bandalarim ustida sen uchun hech qanday saltanat, hukmronlik yo'qdir. Magar senga ergashgan, adashgan kimsalarninggina bu to'g'ri yo'ldan ozdira olursan. Odamlarga qarasam, o'zlaridan o'zlari shayton tomonga chopishadi. Otanga o'xshaganlarning Alloh va din bilan qanday aloqasi bor? Qilgan sajdalari rost bo'lsa, nega bunaqa zolimlar? Mana shayton o'ziga bo'ysundirgan insonlar. Shuncha ilmingiz borligini bilmas ekanman. Menga qanday chidadingiz? Nimayam qilardim, Bilqis. Dunyo jaholatga botib bormoqda.
Rahmatli otam, jaholat bir mamlakatni qamrab oldimi? Barcha insonlar bir-biriga yomonlik qiladi. Yomonlik qila turib yaxshilik qilyapmiz deb o'ylaydi, derdi. Mana, o'sha davrdamiz. Hasan Basri hazratlari shunday dedi. Inson farzandi uch xususiyat bilan dunyodan ketadi. Birinchisi qilganlaridan hech biriga to'ymaydi. Ikkinchisi o'ylaganlarining hech birini topa olmaydi. Mana, men bu yolg'on dunyoda o'ylaganlarimning hech birini topa olmadim. Otang ketayotganda kechqurun kelganimda seni uyda ko'rsam o'ldiraman deb ketdi. Axir o'zing o'ylab ko'r. Ketsam bir balo, ketmasam yana bir balo. Ana, ketmadim ham deylik. Bunaqa hech kim xohlamaydigan uyda qanday qolaman? Ketmaysiz. Men otamga aytaman. Siz uchinchi gapni ayting. Qaysi gap? Haligi. Nima edi? Hasan Basri degandingiz-ku. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, endi esladim. Ishonilgan abadiy sayohat uchun hech bir tayyorgarlik topilmaydi, degan. Yolg'onmi? Qarang, mana shunday katta qishloqda necha kishi musulmon? Yur, endi ketaylik. Bugun xirmonni ko'taramiz. Otang kelmasdan tugataylik. Otam qayoqqa ketibdi? Xo'ja qishlog'iga. Bugun o'sha yerda bozor ekan. Men chillilarnikiga bormoqchiman. Juda ham charchadim. Ham ozroq dam olaman. Ham anavi Istanbuldan kelgan qiz bilan gaplashaman. Unga yaxshi munosabatda bo'lmadim. Uzrimni aytay. O'zing bilasan, o'sha qizni 2 marta ko'rdim. Menga qolsa, ancha odobli qizga o'xshaydi. Ammo nima qilsin? Ilmu irfon ko'rmagan. Bilqis Chellining uyiga borganida Nolonning o'sha yerda ekanligini ko'rdi. Ichkariga kirganida Nolon o'rnidan turdi. O, kelsinlar Bilqis xonim, yuzingni ko'rgan jannatga tushgulik. Izoh. Odatda bir-birini ancha vaqt ko'rmaganlar aytadigan ibora. Jannat shunchalik arzon bo'lsa, unaqada yuzimni hammaga ko'rsatay. Hamma jannatga tushsin. Qayerda bo'lardim? Ishlar bilan ovoraman. Sizlarda nima gap? Nimayam bo'lardi. Bugun Fazli bilan tortishdik. Suratni chizib bo'lganimda ketgan bo'lardim. Kel, o'tir. Bu qishloqda faqatgina Fazli yashamaydi-ku. Bizni odam deb sanamaysanmi? Kulib olishdi. Chilli nimalarnidir aytmoqchi bo'lardi. Nolon buni tushunib so'radi. Sen nimadir demoqchi bo'lyapsan? Nima ekanini tushuna olmadim. Iltimos qilsam aytasanmi? Kamol seni nazarda tutib, u qiz haliyam shu yerdami? Tez ketmasa, saylovda qayta g'alaba qozona olmaysan. Debdi raisga. Rais nima debdi? Bunisini bilmadim. Odobsiz. Otam meni uning o'g'liga bermoqchi. Alloh saqlasin. Nolon esladi. Bolani ayovsiz urgani uchun u bilan tortishgandi. Hali ko'ramiz degandi o'shanda. Biroz o'ylangan Nolon dedi. Ataylab mana shu qishloqdan ketmayman. Agar jahlim chiqsa. Qo'y shu sudxo'rni. Pul uning aqlini olgan. U shuncha faqirning oilasini parokanda qildi. Haliyam to'ymaydi. Nima ish qiladi o'zi? Nimayam qilardi. Qiynanib qolganda 10 ming lira berib, 20 ming lira qaytarib oladi. Agar o'sha odam pulni topib bera olmasa, bor mol-mulkini tortib oladi.
Voy nomussiz ey, qanday qiladi buni? Davlat ruxsat berganmi? Davlatga kim ham quloq solardi? U o'zini qishloqning davlatiman deydi. Buning ustiga imzolangan hujjatlarda foizni ko'rsatmaydi. Shikoyat qilish kerak. Ha, odamlar shikoyat qilishlari kerak. Shaharda bunaqalar gazetaga e'lon berib, odamlarni chuv tushiradi. Agar qiynalib qolishsa, hukumatdan yordam olishadi. Hech kimga majburlab, kel, senga pul beraman deganim yo'q. Ular o'zlari kelib yolvorishadi. Yolvorishmasin, deya gapirishlari odamning asabini buzadi. Istanbulda ekanimda bankchilardan jahlim chiqardi. Xullas, qalblarida adolat bo'lmaganlar o'z qonunlari bilan ish ko'radi. Biri qonun nomi bilan, yana biri esa noqonuniy ravishda odamlar ortidan millionlab pul ishlaydi. Agar men bosh vazir bo'lganimda edi. Nima qilarding? Qonunlarni kitobga qarab qo'llarmiding? Bo'lmaydi, Bilqis bo'lmaydi. Zolimlarga indamay qarab turish ham zolimlikdir. O'tgan kuni dunyo xola aytdi. Islomda bunaqa zolimlar ustidan shikoyat qilish kerak ekan. Chilli boshini silkitib, oh tortdi. Va keyin so'radi. Kimga? Qayerga? Ketgazgan vaqtingizga rozi bo'ling. Bu video ko'plab insonlarga manfaatli deb hisoblasangiz, like bosib qo'ying. Hamda izohlarda o'z izohingizni qoldiring. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang.